Men nima ish qilaman? Meni ham shunaqa xonam bormi? Senga alohida topshirig'im bor. Opa, siz hech narsa qila olmaymizmi? Men unga o'zimdan ham ko'proq ishonaman. Tushundingmi? U ham ko'zim, ham qulog'im. Bugundan boshlab shu yerda ishlaysiz. Tushunmadim. Bu yer meni xonam. Bu kishi ham shu xonada ishlaydilar. Unda menga boshqa xona bering. Afsuski, hozir ham xonalar band. Bu kim bo'ldi endi? Hoynahoy quloq bo'lsa kerak. Kim bor? Oyi, Sodiqboyni xizmatchisi kelibdi. Kimdir bormi? Yaqinda mana shularning hammasi menga qoladi. Sevgi farishtasidan katta biznes lediga aylanaman. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi Sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilshod, yaxshimisan? Sog'liging yaxshimi? Rahmat, nima xizmat? Anavi ko'rsatgan kichkina joying turibdimi? Sotib yubormadingmi? Yo'q, turibdi aka. Nimaga edi o'zi? O'shani kinoyinga bitta sex ochib bermoqchi edim. Ha, yaxshi bo'lardi. Mayli, biz borib ko'ramiz. Sen hujjatlarini to'g'rilab turgin. Xo'p bo'ladi, tushundim. Bo'pti, omon bo'l. Ana? Ko'rdingizmi? Omadliman. Shunday. Juda ham kichkina emasmidi? Endi mini sex uchun bo'ladi. Nomini nima qo'yamiz? Oldin ochaylik, yurgizaylik. Hozirda nom qo'yishga nima bor? Endi bola tug'ilishdan oldin baribir unga ham nom qo'yish uchun maslahat qilishadi-yu. Bunda tuzukroq bir nom toparmiz. Olur? Sohiba deb qo'yamiz-a? Anaqa, balkim noodatiy ism qo'yish kerak. Rasul Sohiymi? O'zingizni tiqishingiz shart-a? Faqat shu nima bo'lsa ham Rasul deyishingiz shart-a? Bo'pti, unda RS qilamiz. Ha? Bo'ladimi? Mayli, nimadir o'ylab topamiz. Shirin chiqibdi oshing. Qaysi pishirgan ovqatim yomon bo'lgan? Hammasi zo'r bo'lgan. Pazanda xotiningiz bor, bilmaysiz, qadriga yetmaysiz. Kel. Kel, marhamat. Yoz chiqavering. Mamda o'tirmaysanmi? Ilohomin tani sog'lik xotirjamlikni bersin. Allohu akbar. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tinchmisan? Yaxshi. Kuyovimni ahvol qalay? Yaxshi emas deyishyapti. Battar bo'lsin. Endi qizimni tirnog'iga zor bo'ladi. Meni taklifimni o'ylab ko'rdingizmi? O'ylab ko'rdim. Lekin sen bola sal shoshyapsan. Ozroq sabr qil. Birinchi navbatda besabr bo'lmagin. Ajrimni hal qil. Bo'lmaydigan bo'lsa, bo'lmay qo'yqasin. Xo'p bo'ladi. Sen Dildorani ko'nglini olgin. Agar uni ko'ndira olsang, qizim seniki. Men roziman. Ana bu itkuyovimdan qutulganim rost bo'lsin. Faqat shu bolalari nima derkan? Ular otasini juda ham yaxshi ko'radi. Bolalardan xavotir olmang. O'zim til topishib olaman. Mayli. Men senga ishonaman. Sen qizimni baxtli qilasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Keling. Keling, Malikaxon.
Men Malik emasman. Ismim Nazokat. Shunaqa deng. Qurilishda yiqilib hushingizdan ketibsiz deb eshitdim. Laychalarni jo'natibsiz. Qopib ketishdi. Buni qarang. Baxtsiz hodisa-ku bu. To'g'risini aytsam, kasaldan xabar olish savob deb yetib keldim. Nahotki sizda ham rahm, shafqat tuyg'usi uyg'ongan bo'lsa. To'g'rirog'i ogohlantirgani keldim. Nima edi? Tilimni tiyib yurmasam, bu safar o'ldirib yuborasizmi? Bilasizmi, hayotda har xil vaziyatlar bo'ladi. Tasodifiy odamni boshiga g'isht tushib ketishi mumkin. Tasodifan qoqilib yiqilib tushib, qayerdir lat yeyishi mumkin. Tasodiflarga to'la bu hayot. Yomon qo'rqdim. Qo'rqib ketdim. Men faqat Xudodan qo'rqaman. O'limdan emas. Chunki yo'qotadigan narsam qolmagan. Hammasini sen olib bo'lgansan. O'zingiz bergansiz, o'z qo'lingiz bilan. Sendaqalarni muttaham o'g'ri deyishadi. Haqorat qilmang. Keyingi safar tilingizni uzib olishmasin. Bu yog'iga orqa oldingizga qarab, ehtiyot bo'lib yuring. Boshqa ko'rishmaymiz deb umid qilaman. Yo'q. Albatta ko'rishamiz. Hali ko'p ko'rishamiz. Men barcha mol-mulkimni qaytarib olaman. Mayli. Agarda bu yerdan chiqa olsangiz. Tuzalib keting derdim-u. Nozi, kun bo'yi uyda nima qilding? Ovqat qildim. Ertalabdan kechgacha ovqat qildingmi? Rahmat deng, ovqat qildim. Voy rahmat. Qo'lingiz dard ko'rmasin. O'zimni xotinim. Ha, idishlarni kim yuvadi? Sizga olib qo'ydim. Yo'q. Siz ham qarashing. Noziga qara. O'zi 8 soat ishlayman. Ishdan charchab kelaman.
Men ham uyda charchadim. Ovqat qilishi o'zi bo'ladimi? Umrimda ovqat qilib ko'rmaganman. Qanaqa qiynalganimni bilasizmi? Siz uchun. Yo'q. Obedgacha uxladingmi? Farhod aka, o'zi hayot qiyin. Yashash stress. Siz ham meni qiynamang, iltimos. Mazza qilib yashasakchi. Uni buni qo'ying. Internetda zo'r qo'shiq chiqibdi. Shunga birga kontent olaylik. Hamma anaqalar er-xotinlar trend topib qo'yishyapti. Ko'ring. Ko'rsatchi. Mana manba. Yana sizmi? Qachongacha yo'limni poylaysiz? Nima ishingiz bor? Ozgina gaplashib olsak bo'ladimi? Uyimda mehmonlarim bor, ketishim kerak. Men dadangizdan ruxsat olganman. Dadam ruxsat beraveradilar. Uyga borishim kerak, ishlarim bor. Dildora, 10 daqiqa vaqt ajrating. Yo'q demang, iltimos. Gaplashib olamiz. Xo'p, mayli, nima deysiz? Keling, mana bu yerda o'tirib gaplashamiz. Bo'pti. Mana o'tirdik. Xo'p, qulog'im sizda. Chiqqanda o'ng taraf degan shekilli. Qaysi bir o'ng taraf? Bormikin? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Dildoraxon bormilar? Chiqib ketdi, hozir kelib qoladi. Yo'qmilar o'zlari? Dildora, men yaxshi niyatda siz bilan turmush qurmoqchiman. Iltimos, qarshilik qilmang. Qarang, hamma rozi, bitta meni xabarim yo'q. Xo'sh, keyinchi. Sizni qo'limda ko'tarib yuraman. Sizni baxtli qilaman. Bunga va'da beraman. Birinchidan, meni qimorbozga erga tegish niyatim yo'q. Hayotim qanaqaligini bilasizmi? Yo'q, bilmaysiz. Chunki bu o'yinga siz ham qo'shilgansiz. Men esa bilaman. Sizni xotiningiz bekordan bekorga sizni tashab ketmagan. Nimaga unaqa deyapsiz? Esimda. Onam har kuni kechalari uxlamasdan dadamni kutib chiqardilar. Dadang ish qilib, eson-omon kirib kelsinlar deb duo qilardilar har kuni. 30 yil shunaqa yashadilar. Mana shu xavotir ularni o'ldirdi. Dadam esa soppa-sog' yuribdilar. Men ham onamni kuyiga tushishi istamayman. Kechalari tinch, xotirjam uxlashi istayman. Dildora, agar siz menga rozilik bersangiz tashiyman. Tasha olmaysiz. Bu botqoqqa kirgan odam qaytib chiqib keta olmaydi. Dadam oyimga xuddi shunaqa 100 martalab va'dalar berganlar. Keyin yana o'sha ishlarni qilaverdilar. Menga oila kerak. O'zim yoqtirgan ayol bilan baxtli yashashni istayman. Avval tashang. Keyin siz bilan gaplashaman.
O'shanda kelishsak bo'ladimi? Aha. Men qimorni tashlashga harakat qilaman. Har kuni sizni ishga olib boraman. 10 daqiqa vaqt ajratasiz menga. Xo'sh, nima deysiz? O'ylab ko'raman. Bo'ldi. Qancha bo'lsa kutaman. Marhamat, keling. Mayli, rahmat. Keling. Keling. Qani marhamat. Rahmat. O'tiring. Men hozir choyni yangi Voy, shart emas. Hozir. Yangi uy shekilli. Tagi baquvvatmi deyman a? O'sha uchun kekkayib yurarkanda bu Dildora. 2 barobar narx aytaman. Qalay, joy bo'ladimi? Bo'ladi. Xohlasang, boshlanishiga 2 ta ishchi beraman. Restoranda ishlaydigan ayollardan. Ha, yaxshi bo'lardi. Singlimni ham chaqiraman. O'zi ish izlab yuribdi-yu. Mana ish. Nechta pech kerak, nima kerakligini hammasini menga yozib bersang, Dilshodga aytaman olib kelib beradi. O'zim ko'rib tanlab olaman. Qaysi biri yaxshi ekanligini sizlar bilmaysizlar-yu, o'zim ko'rib tanlab olganim yaxshi. Menga farqi yo'q. Ish qilib tikkan pulim chiqadimi? Xudo xohlasa chiqadi. Faqat bu sexni o'zimning nomiga ochib berasiz. Ipidan ignasigacha o'zim yurg'izaman. Siz hech ham aralashmaysiz, o'ylab ham ko'rmang. Faqat pul berasiz. Buni qara-ya. Men o'zimning ishim, o'zimning biznesim bo'lishini xohlayman. Bir ham dono xotinim borki, eplab ham olmaysan. Boshida pishirgan pishiriqlarimizni sizni restoraningizga o'tkazamiz. Keyin boshqalarga. Ish qilib meni mijozlarimni qochirib yormasang bo'ldi-da. Nimaga unaqa deysiz? Bir ham chiroyli, bir ham shirin pishiramiz-u. Ozgina qo'llab tursangiz bo'ldi. Oyoqqa turib olamiz. Mayli. Sen nima desang shu. Qani ketdik. Havoni qara, romantik collection, ha? Ketdik, ana u yerda kofe ichgani boramiz. Yuring. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Yangi ko'chdinglarmi deyman a? Ha, Rahmat. qizimga olib berganman bu uyni. O'zim hovlida turaman. O'zim? Ha, o'zim. Xotiningiz Vafot etgan. Bundan 2 yil avval saraton degan kasal olib ketdi. Go'la, balki seni bu yerga taqdir yetaklab kelgandir-a? Katta ketdiganlari shumasmigina? Boyligi aniq. Ana endi otni qamchilab qolish kerak. Qarmoq tashlash fursati yetdi. Choyingiz bormi? Bor, rahmat. Muhammad Yusuf. Qizim. Dadam keldilar. Buraya dadam keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum dada. Bolalarim. Asal qizim. Nima olib keldingiz? Sizlarga hamma narsa olib keldim. Pomada surib oldingizmi?
Asal qizim o'zimmi? Hozir sizlarga, bu onangizga. Qaranglar. Nima olib keldim? Bu senga. Rahmat. Bu senga. Rahmat. Buni bo'lishib olasizlar. Ure! Oyis qanday? Ichkaridalar. Ichkaridalar. Ha, yaxshi. Mana, qani? Kiramizmi? Yuringlar. Olib kiringlar. Yur qizim. Ketdik. Dildoraxon qolib ketdi-ya. Ketursammikin? Hozir kelib qoladi, xavotirlanmang. Gaplashib o'tiring bizda. Uyinglar shinam, fayzli ekan. O'zimga ham yoqadi. Hovlim bundan ham chiroyli. O'zi qizimda nima ishingiz bor edi? Ha, kosmetologman. Dildorani yuzini parvarish qilgani keldim. Yo'q. Soch to'kilishiga ham muolaja bormi? Kallini ham davolaysizlarmi? Soch to'kilishiga muolaja bor. Plazma qilinsa, soch o'sadi, to'kilishi to'xtaydi. Lekin kallikka menimcha davo yo'q. Faqat soch ektirishingiz kerak. Mayli, shunisi yaxshi. Endi kuyov bo'lamidik. Soch bo'lmasa bo'lmas. Aytishadi-ku, ahmoq sochlar aqlli boshni tashlab ketibdi deb. Ha, Dildora. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimalar bo'lyapti bu yerda? Seni kutib o'tiribmiz. Voy, Keling. Abzal, odamni qo'rqitibordingiz. Uyingizga ketmaganmidingiz? Nima qilib o'tiribsiz qorong'uxonada? Tinchlikmi? Uyimga borib nima qildim, opa? Meni u yerda kim ham kutardi? Endi bu yerda bir o'zingiz o'tirishingiz ham noto'g'ri-da. Bilaman. Lekin uyga borgim yo'q. Uyimni har bir devori meni oilamni, bolalarimni eslatyapti. Abzal, men o'rtaga tushaman. Kerak bo'lsa, qaynotangizni ham, ayolingizni ham yonlariga boraman. Uzr so'rayman. Sizni jahl ustida gapirganingizni aytaman. Rahmat. Bu og'riqlar hammasi o'tib ketadi xana. Abzal, oilangizni qaytarganingiz yaxshi. Bunaqada xarob bo'lasiz-ku. Yo'q, chidayman. Men bundan battar og'irlarga chidab kelganman. Bilaman. Siz kuchli insonsiz. Lekin ayolingizni yaxshi ko'rasiz-da. Ha, qurib ketsin o'sha g'ururim. Meni g'ururim sevgimdan ancha yuqori turadi, opa. Mayli, bo'lmasa o'zingiz bilasiz. Qachon bir qarorga kelsangiz aytasiz. Men doim yoningizda bo'laman. Rahmat. Xo'p, mayli. Chiroqni o'chiraymi? Yo'q, turaversin. Xo'p, mayli. Dadingiz rosa hazilkash ekanlar. Meni kuldirib o'tiribdilar. Dadammi? Dadam hech ham hazil qilmasdilar-yu.
kulishlarini endi ko'rishim. Doim jiddiy yurardilar. Bir hazil qildim-da. Mayli, men sizlarga xalaqit qilmay. Sizlar ishinglarni qilaveringlar. Tinchlikmi? Men nimadandir quruq qolib ketdim shekilli. Yaxshi keldingizmi? Namuncha qolib ketdingiz? Ish bilan ushlanib qoldim-de. Mayli. Boshlaymizmi? Mayli. Uylardan xabar oldingmi? Ha, xabar oldim. Darxondagi uyga bordim. Eshik ochiq ekan. Hech kim javob bermadi. U yerga ijrachi qo'yganmidingiz? Yo'q. U yerni remont qildirib qo'ygan edim. Sotaman deb, qimmatroqqa. Qiziq, kimdir borga o'xshadi. Nazokatda uyni kalitlari bor. Hujjatlar ham unda. O'shani olib tekshirib kelasan. Xo'p, bo'ladi. Boshqa uylarimchi? Ha, ularni tekshirdim, gaplashib keldim. Ijara pulini to'lab berishlarini aytishdi. Qolgan uylaringiz sotilib ketgan ekan. Ha, 3-4tasini sotganman. Men hamma pullarni yig'ib sizga topshiraman. Bo'pti, bor. Haydovchini tayyorlab qo'y. Nazokat bonu bilan bugun ziyofatga boramiz. Xo'p, bo'ladi. Bor. Qizim ey, Xudoyim. Ey Xudoyim ey. Nima qilamiz endi? Bo'ldi-de, qizim. Asabiylashmagin. Qanday asabiylashmayman, oyi? Ertaga kelib Sodiqboy bizni uydan chiqarib yuborsa nima qilamiz? Yordamchilari bekordan bekorga bu yerga kelmagan. Shoshmay turgin. Balki o'zi bir aylanib kelgandir-da. Yo'q. Aniq chol yuborgan. Har oyni ikkinchi yarmida ijarachilardan pul yig'ish uchun Sanjarni jo'natardi. Ha, esimda. Sanjar hamma pullarni yig'ib kelib, keyin hisob-kitob qilib otasiga aytardi. Ha, ering hammasini sotib yuborgandi-ku. Qayerda hammasini sotadi, oyi? Sotgandan qolgan uylari qancha? Ering o'lguram bitib ketgan ekan-da. Yaramas. Shu uyam uni esga tushganini qarang, bo'lmasam shuncha uyi bor. Voy bolam, bo'ldi endi. Asabiylashmagin. Bir gap bo'lar, yo'li topilib qolar. Endi bag'rimga shamol tekkandi, oyi. Endi xotirjam uxlay boshlaganimda men yana halovatimni yo'qotdim, oyi. Voy, qayoqqa? Men hozir kelaman. Qayoqqa ketyapsan? Borib nazokatxon bilan gaplashib kelaman. Hay, shoshma qizim, shoshma. Hoy, hozir kelaman, oyi. Shu yetmay turuvdi-ya. Qayerdan keldi bu balo? Qachon berar ekan? Ha, mayli, borib ol.
Nima? Yo'l torlik qildimi? Menga qara. Yana xotini molda o'rlashsang, ko'radiganingni ko'rasan. Qani senga ko'rsatib qo'yaman. Nimani ko'rsatib qo'yasan? Boshqa yo'limdan chiqmagan. Agar yo'limdan chiqsang, o'lding. Tushundingmi? Hali sen iflos bilan gaplashamiz. Bu nima qilganingiz? Chol kelib qolsa nima bo'ladi? Hali beri kelmaydi. Kechasi keladi u. Voy. Siz bilmaysiz, hamma narsa o'zgarib ketgan. Xohlagan vaqtida kelyapti. O'zim uyimga xohlagan paytingizda keling. Bu yerga kelishingiz xato. Bilib qolsa, ikkalamiz ham tamommiz. Nazokat. Bugun uyga Sodiqning odami keldi. Rosa eshikni taqillatdi. Biz chiqmadik. Jahongir keldimi? Bilmadim. O'sha bo'lsa kerak. Nahotki cholning esiga uyi tushib qoldi-ya. Endi nima qilamiz? Ertaga kelaman deb ketdi. Hozircha uyni xat hujjatda sizga tegishli bo'lganini bilmay turgani yaxshi. Bo'lmasam kim berdi, qachon berdi deb surishtirishni boshlaydi. Shunga keldim-da oldingizga. Sizga gap deyishdan qo'rqdim. Yaxshi qilibsiz. Oyim, uyni sotamiz deyaptilar. Shunda ish tinchirmidi? Menimcha bu to'g'ri fikr. Lekin hozircha hech nima qilmay turganimiz yaxshi. Men Jahongir bilan o'zim gaplashib ko'raman. Mayli. Siz nima deysiz shu? Cholni esi butun. Hech nima esidan chiqmaydi. Cholni xotirasi yaxshi. Shunga ehtiyot bo'ling demoqchi edim. Bo'ldi. Hal qilamiz. Hademay chol kelib qoladi. Endi keting. Xo'p. Yaxshi, mayli. Qani, keling. Bolalaringiz ko'rinmaydi? Enagada. Kechroq olib kelishadi. Buncha yaxshi enagasi bo'lsa. Men bolalarimni o'zim tortqilab yuraman. Uyda qarab yuradigan odam yo'qmi? Bolalarimni kichikligidan, ustilaridan qulflab ketardim. O'zlari o'tirishardi. Turmush o'rtog'ingiz? Ajrashib ketganimizga 10 yildan oshib ketdi. Bolalaringiz kap-katta bo'lib qolgan bo'lsa kerak-a? O'zlarini eplashadi. Lekin ersiz yashash baribir qiyin ekan. Ro'zg'orni birini to'ldirsang, ikkinchisi kelib chiqadi. Kecha o'g'lim krossovkasini yirtib ketdi. 2 hafta oldin olib bergandim. Qizim bo'lsa, sochini kestirib olgan. Xullas, ikkalasi ham o'tish vaqtida. To'g'risi, qiynalyapman.
Boshida ajrashganimda juda ko'pchilik og'iz solishdi. Men yo'q dedim. Bolalarimga ota kerak emas. O'zim katta qilib olaman dedim. Lekin hozir fikrim o'zgardi. Endi turmushga chiqaman deganimda tuzukroq erim chiqmayapti. Hammasi menga jazmanlikni taklif qilyapti. Men o'zim oilam bo'lishini xohlayman deyapman. Jazmanlikdan Xudo asrasin. Birovning oilasini buzishi nima keragi bor? To'g'ri, shuni xohlamayman. Mana dardlashib ham oldik. Endi muolajani boshlaymizmi? Boshlaymiz. Keling. Iflos. Qaynatammi kuchugi? Moldek kuchi bor ekan o'zi ham. Nima dedi? Yo'limdan chiqmagin dedimi? Ko'rsatib qo'yaman senga yo'lingdan chiqmasligini. Maraz. Bular ataylab asabimga tegyapti. Hammasini boshida shu qaynatam turibdi, kal. O'sha meni hayotimni buzdi. Hali hammang javob berasan. Hammangdan o'ch olaman. Hali ko'rsatib qo'yaman senlarga. Dada, sizga u bu narsa kerak emasmi? Yuzingdan shundoq nur taralib turibdi-ya qizim. Bilindimi? O'zi ham qo'li rosa gul ekan. Juda ham ko'ngli ochiq ayol ekan. Bechora bolalarni boqaman deb kechasi ham ishlab pul toparkan. Agar salon ochsam, shu ayolni ishga olaman. Yaxshi qilasan. Bunaqa ayollarga yordam berish kerak. Ertaga ham keladi, dada. Mayli. Sen o'zingga nima yoqsa, shuni qilaver. Qarshiligim yo'q. Muhimi siqilma. Eringni o'ylama. Nech pul kerak bo'lsa, men o'zim beraman. Shundoq ham bu ishlarni o'zimni chalg'itish uchun qilyapman. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Bolalarni olib kelishsinmi, yetaymi? Yo'q, o'zim olib kelaman. Sen choy qo'y. Bir choy ichaylik. Said ketaman, o'zi olib keladi. Xo'p, dada. Nazokatxon! Banu, tayyormisiz? Tayyorman. Banu? Labbay. Men qarang. Bizni uyimizga hech kim kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Kimdir kelishi kerakmidi? Manzuraga o'xshagan ayol ko'zimga ko'rindi-da. Nega har kuni shu xotinni eslaymiz, a? Endi Banu
Ehtiyot bo'ling deyman-da. Bu xotin yomon xotin. Sizga biron bir zarar yetkazib qo'ymasin deyman-da. Xavotir olmang. Tayyormisiz? Ketdik. Ketdikmi? Bo'ldi. Qani yuring. Voy, telefonim qolib ketibdi. Siz mashinaga chiqib turing, men olib chiqaman, Yaxshi, xo'p? boring, boring. Nozi, Hov, keyin ketamiz. aylangani boramizmi? Yo'q, oyimga boramiz. Ayyo, unda bormayman. O'zingiz borib kelavering. Nimaga? Menga nima bor? Nozi, sen oyim bilan urushmagansan. Borib xabar olishing kerak. Meni ko'raman deb ko'zlari uchib turmagandir. Nozi, nima bo'lganda ham sen oyimni kelinlarisan. Yaxshi gapirishing kerak, ko'ngillarini olishing kerak. Bormay qo'yavering, tinchgina o'tiraylik. Mayli, o'zing bilasan. Unda o'zim borib kelaman. Bitta o'zing qo'rqmaysanmi? Nimaga qo'rqaman? O'rganib qoldim. Faqat joy kech qolmang. Endi oyimga qarashib boraman, ishlarimni tugatib kelaman. Xo'p, Bo'pti, yaxshi o'tir. yaxshi borib keling. Buni onasidan kindigi uzilmagan. Onasini bolasi. O'zimizcha mazza qilib yashamaymiz ham. Allo, Allo. Qayerdasan? oyi, ish bilan yurdim, tinchlikmi? Menga qara. Tez uyga kelgin. Nima? Bugungi kameradagi hamma yozuvlarni o'chirgin. Oyi, tinchlikmi? Hozir borishim shartmi? Tez yetib kel. Muhim bu, muhim. Kaliting bormi? Kalitim yo'q. Kelinda bor. Olginda kelib kameradagi bugungi yozuvlarni hammasini o'chirib ket. Xo'p. Bo'pti. Haligi shirinligingdan qolmadimi? Bor. Uni Farhodga olib qo'yganman. Farhod kelmasa kerak, kech bo'ldi-yu. Ha, agar ilonchasi ruxsat bermasa, kelmaydi. Tiling ham yomonda seni. Nimaga hadeb kelinni ilon deysan? Ilonni ilon deydi-da. Shu kelinni aldab, avrab, bag'ringga bosib, bolam, bolajonim desang bo'ladi-yu. Dedim. Bag'rimga bosdim. Erkaladim. Asalim dedim, qizim dedim. Keyin nima bo'ldi? Boshimga chiqib oldi. Shuncha mehr bersam ham bilmadim. Qiz bo'lmas ekanda. Qaynona ham ona bo'la olmaydi-da. Bo'ladi. Agar mehr berganimda u ham mehr ko'rsatsa edi, bo'lar edi. Shuncha mehr berganimda o'zini tortib tursa nima qilishim kerak? Qanaqa qilib bag'rimga bosaman? Tili ham ikki qarich. Qaynonam bu demasa, gap qaytarib tursa shaqillatib. Shunday bo'lam deyishim kerakmi? O'zim oyoq osti qilib? Mayli, qo'y.
anavi labi do'rdoqni qayerdan topdingiz? Dildorani aytyapsizmi? Menga umuman yoqmaydi. U meni do'stimni qizi. Daday menga texoch beryaptilar. Qanaqa sex? Bekor yurmasin, ish bilan band bo'lsin. Rahbar xonim bo'lib yursam, nimasi yomon? Shuncha pul yo'qotganimiz yetmadimi? Meni deb ketdi. Yaqinda meni olib ketsa kerak. Men ham bo'pti, malikalardek yashayman deb ishlamasdan uyda o'tirdim. Lekin endi fikrlarim o'zgardi. Hayotda maqsad bo'lishi kerak ekan. Men maqsadimni yo'qotib qo'ygan ekanman. Endi o'zimga keldim. To'g'ri. O'zi do'stingiz kim? Nima ish qiladi? Kelib chiqishi oshpaz. Hozir qimorvoz. Lekin yaxshigina puli bor.